Yo'l harakati xavfsizligiga rioya qilish bugun har birimizning eng asosiy vazifalarimizdan biriga aylanib ulgurdi. Xoh piyoda, xoh avtomashinada harakatlanmaylik, avvalo hushyor va ogoh bo'lish, belgilangan talab va qoidalarga rioya qilishgina bizni ko'ngilsiz hodisalardan, favqulodda sodir bo'lishi mumkin bo'lgan xavfdan asraydi. Bugungi kunda piyodalar bilan yo'llarda sodir bo'layotgan mudhish holatlarni ko'rgan har qanday insonning eti junjikishi, asablari tortilib, beixtiyor qalbini achinish hissi chulg'ashi tabiiy. Bunday paytlarda insonning umri, salomatligi bir lahzalik ehtiyotsizlikka bog'liq ekanini yanada terayn anglay boshlaydi kishi. Manzili tomon sog'u salomat yetib olishni niyat qilib ko'chaga chiqqan piyoda ba'zan bilib, ba'zan erinib, gohida shoshqaloqlik qilib, yo'lni belgilanmagan nuqtasidan kesib o'tadi. Avtolovning texnika ekanini, zarur paytda u ham insonga pand berishi mumkinligini unutib qo'yadi. Bugun yo'llarda piyodalar ishtirokida sodir etilayotgan yo'l transport hodisalarida odatda haydovchilarni ayblashga o'rganib qolganmiz. To'g'ri, qaysidir ma'noda ular ham bu vaziyatda aybdor sanaladi. Ammo aksariyat holatlarda piyoda kutilmaganda yo'lning qatnov qismiga chiqib kelishi, katta yo'llarning belgilanmagan joydan kesib o'tishga urinishi, avtomobillar to'liq to'xtaganiga ishonch hosil qilmay yo'ldan o'tishga shoshishi oqibatida ham avariyalar sodir bo'lmoqda. Viloyat ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi inspektorlari shu kunlarda yo'llarda piyodalar ishtirokida sodir bo'lishi mumkin bo'lgan yo'l transport hodisalarini oldini olish maqsadida piyodalar bilan profilaktik ishlarni kuchaytirmoqda. Xususan, xodimlar yo'llarda reyd o'rganishlarini olib borib, harakat xavfsizligi qoidalarini qo'pol ravishda buzayotgan piyodalar to'xtatilib, ularga qoida buzarlik tushuntirilmoqda. Zarur hollarda qoida buzar piyodaga nisbatan ma'muriy bayonnomalar ham rasmiylashtirilmoqda. Bugungi kunda piyodalar ishtirokida sodir bo'lishi mumkin bo'lgan yo'l transport hodisalarini oldini olish maqsadida respublikamiz hududi bo'ylab 30 yanvar kunidan 28 fevral kuniga qadar diqqat piyoda maxsus profilaktik reyd tadbirlari o'tkazilmoqda. Buxoro viloyati ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan mazkur oylik doirasida bir qator profilaktik ishlar amalga oshirilishiga qaramasdan, ming afsuski, ayrim piyodalarimiz tomonidan amaldagi yo'l harakati qoidalarini qo'pol ravishda buzishlari, belgilanmagan joydan yo'lni kesib o'tishlari holatlari juda ham ko'p uchramoqda. Shu o'rinda barcha piyodalarimizdan, barcha harakat ishtirokchilaridan o'zlarining hayotlari va sog'liqlariga befarq bo'lmasliklarini, belgilangan tartib qoidalarga qat'iy rioya qilib yurishlarini so'rab qolamiz. Shu o'rinda bir narsani alohida qayd etish kerakki, bugun yo'llarimiz ravon, tunlari yoritiladi, yo'l belgilari o'z o'rnida yetarli. Ogohlantiruvchi maketlar ham kam emas. Shunday bo'lsa-da haydovchi yoki piyoda ishtirokida sodir etilayotgan avariyalar soni afsuski ortib bormoqda. Buni ba'zida avtomashinalar ko'payib harakatlanish qiyinlashib borayotganiga, gohida esa haydovchilarning uquvsizligiga yo'yamiz. Aslida-chi, avtomobil ruliga o'tirgan har bir inson avvalo o'z hayoti qolaversa, boshqa harakat ishtirokchilari hayotiga mas'ul ekanini unutib qo'ymoqda. Biz piyodalarni ham, haydovchilarni ham birdek hushyorlik, ogohlik va sergaklikka chorlashdan charchamaymiz. Negaki har bir yo'qotilgan umr minglab insonlar uchun qadrli. Sizning salomatligingiz biz uchun ham, davlat va jamiyat uchun ham aziz ekanini unutmang, qadrli yurtdoshim.